Koala breakdance breakdance menga hayotimdan nimani xohlayotganimni aniqlashda ko'p yordam berdi. Dakarda ko'p imkoniyatlar borligiga ishonaman. Je m'appelle Xavier, j'ai 26 ans. Raqs yurakdan chiqadi. Mening ismim Zober, 26 yoshdaman va men raqsni o'rgataman. Le groupe que vous voyez derrière Senegal Quwat Amallari nomli guruhning a'zosiman. Guru bilan birga biz bir yil oldin Fransiyada bo'lib o'tgan Il jangi nomli musobaqada qatnashdik. Dengiz bo'yida tamrin qilish qiyinroq. Qum harakatlarini qiyinlashtiradi. Tashqarida mashq qilib bo'lganingizdan keyin ichkarida raqs harakatlaringiz osonroq kechadi. C'est plus qu'un loisir pour moi. Bu men uchun faqatgina qiziqish emas. Chunki hayotda qanday bo'lsangiz, raqsda ham aynan shunday bo'lasiz. O'ylaymanki, bu break dance olimpik o'yinlar ro'yxatiga kiritilishi kerak. Biz buni bir yildan keyin bilib olamiz. Break dance'ni tomosha qilish biz uchun haqiqatan ham muhim narsadir. Olimpikda yo'l ochilsa, biz uni juda ko'p quvonch va sevgi bilan dunyo bo'yicha ko'rilishi uchun hissa qo'shishga qodir bo'lar edik.